15-iyul sanasi Surxondaryo viloyati Uzun tumanidan Nurullo akamizni amakilari hamma chorvadorlardan xullas dolasa dehqonni o'zidan sotiladigan hisori qo'chqorlardan do'stlar 26 bosh qo'chqor chiqaramiz. Ikkita uchta chorisi bor. Bitta tishi nima ekan? Bu panji bu. Panjidan o'tish yoshida-da, to'g'rimi? 3 yoshida. Ha. Do'stlar, qo'chqorning eng yo'g'on variantidan oldini ko'rasizlar. Oldi bir tema yo'g'onligi xullas. Anguscha variantidan, anguscha. Do'stlar, uncha-munchaga bunday yo'g'on qo'chqor kelmaydi. Yo'g'on qo'chqor so'raganlarga. Endi bular bolalari bor, xullas bu atarga qo'yilgan akamiz tomonidan, akamizda o'zi amakilarida suruv bor. Qo'chqor suruvga qo'yilgan. Ha. Hop. Orqasida yashagan qo'chqorlar bular bolalaridan. Shun bolalari. Bir holatlari mana shu holatda. Hop. Endi bular boshida videoga chiqaryapmiz. Bir bo'lak qo'yib yuboring, bo'lak qilib. Nariyoqqa suring. Haydang bir bo'lak qo'yib yuboring, to'xtating. Bir ayirib shunday. Do'stlar, qo'yga qo'yishga olaman deganlar. Hop. O'ta yo'g'onidan. Nariyoqqa qo'shilyapti-da, bu yoqqa bir oldini. Do'stlar, telefon nomeri o'zim nomerim qo'yiladi. O'zim nomerim qo'yiladi, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Sotilishga endi narxi arzonlardan so'raganlarga eshaklar arzonroqlaridan endi umuman yemagan atar sharoitida dala-dashtdan 2 kun bo'ldi kelganiga tog'dan. 2 kun bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli podpischilar. Amak, sizni ham ko'p mana biz yana chiqib boshladik. Mana xudo xolasa mana shu tog'alarni qo'chqorni bir obzor qilishga keluvdik. Bo'lsa mana ko'rasizlar. Xudo xolasa yoqqan bo'lsa like bosib, aka. Ushlang, bitta ushlayveringizlar. Qo'chqor olaman deganlarga. Yo'q. Narxi do'stlar 2 xil narx qo'yamiz. Baland past eshaklarga. Hop, qo'chqor ko'raverasizlar. Holatlari mana shunday yemagan qo'chqorlar. Ushlang aka. Ushlang. Mana birinchi raqamli qo'chqorimiz. Ha. Tishi nima? Yormaganmi? Bir ko'raylik-da. Yormagan ekan aka. Hal qo'zmi? Qo'zi ekan. Bularki akalarimizga to'liq qo'z chiqadi. Ko'rsalaringiz nariyoqda ham mayda qo'zichalar yuribdi. To'li kechki qo'z chiqadi shu holatda. Qo'chqorlari. Hop, buni ham pishirib ochib yuboring. Bunisi lekin ichida eng yaxshilaridan bittasi mana shu. Eshak qo'chqor. Buni bir alohida qo'yib yuboring qani buni ham. Bo'ladi. Bo'ldi. Sizlar yo'g'on holatda, endi eshak holatda shunday chorvanji bo'lgandan keyin yanada yo'g'onlashib ketaveradi. Aralab ushlang. Yoshligidan chorva bo'yicha kelgan akalarimizdan qari sog'liqlari ham bitta qari sog'lig'i bor. Endi sotiladimi, sotilmaymi bilmadim. Qarib tomon bo'lgan holatda mana shunday sog'liqlari. Qirg'iliklari zo'r. Endi shular bolalarda bular. Xo'p, buning tishi nima? Qayta. Eshak tishini ko'rsating. Eshak qo'zi, eshak holatda bo'laveradi, bo'ldi. Qo'yib yuboring. Xo'p, 3-raqamli qo'chqor. Xo'p, oxirida endi 1-2-3 xil narxini aytamiz yo bir joyda narxini aytamiz do'stlar. Xo'p. O'sha mana qirg'lari bor, qirg'roq. Ikkitasi ichida chori qo'chqori bor. Mana isliqi bilan. Xo'p, ichida bitta chori qo'chqori bor. Tezlashtirib ushlangizlar. Xo'p, chorni ushlang bu yog'iga yana bitta. Mana chorsi. Chori. Aha. Chori qo'chqor. Ushlang. Qaysi tegman? Azbekjon. Buni o'zi. Stoykasi zo'r ekan bu. Jonivor. Dumma tomonidan o'zi aybi ham yo'q qo'chqor olashni ko'rsalaringiz endi yetib ozg'in, umuman yem berilmagan aytib ekan. 2 kun bo'ldi. Hop. 2 kun bo'ldi. Balanddan tog'dan kelganiga akamiz sog'liqlari internetga qo'yilgan. Sog'liq suruvi atari internetga qo'yilgan. Kimda kim misol onalariga ham qiziqadi-ku, o'sha qiziqadiganlar bo'lsa 5-raqam tashlab beraman. 2 tish. 5-raqam. Mana poychasi alohida tegmaygan. Yonbosh qiling. Ko'rinsin aka. Poychalarni ko'ring. To'xtang. Mana poycha o'ta qalindan ekan-da. Mana. Ichga chiqibdi. 2 tish. Bu ham o'ta yo'g'on ekan. 5-raqamli qo'chqor. Qo'chqor bilan boya aytdim-ku bitta. O'sha ikkalasi Hech yaxshilardan. Ushlang. Bu o'tkinchi.
Yo'q, bu boyagi. Ha. Qaysi tegmagan shu? Mo'min aka savdo qilgan shu. Hop. Nima tomonlar qirq ekanda lekin umuman. Qaychi tegmaydi umuman. Ikki tish keyin chiqibdi. Bo'ldi. Nechinchi raqam? Nechinchi? Ikki tish. Nechinchi raqam? 7-chi. 7-chi raqamni qo'shgan. To'g'rilab ushlanglar. Agar holatda ushlayapmiz bo'lsa, bu ham qirq ekan. Bo'yni uzundan. Oh, Asta shar ekanda bu. ikki tish Bo'ldi, yomon qo'yib sharak. yuboring. Qo'yib yuboring. Dumma tomonini ko'rsatib qo'yib yuboring. Dummasi ham tikka dummaydi. Xo'p, ushlang. Bu 8-chi. 8-chi raqamni qo'shgan. 8. Holatda. Telefon qilasizlar, endi nomeriga qarab aytaverasizlar yoki Telegramdan yozib tursa, screenshot qilib tashlasangiz aniq bo'ladi-da, mana shu qo'chqorligi ko'rib narxini aytaveramiz. Hop, o'zimizda ham qo'chqorlar bor. 15 ta atrofida shaq qo'chqorlar bor. 9-chi raqamni qo'shgan. O'zimizdan chiqqan qo'chqorlar bu. 9-chi raqamni qo'shganimiz. Chori. Mana bunisi ham chori. Ikkita chorisi bor ichida. Ha. Ko'rsating, yonbosh qiling. Bu agrozga tushib qolyapti-da, bu ham o'ta qirq ekan lekin. Chori. Mana. Hop, qo'yib yuboring. Qirq ekan bu. O'stilib ketadi endi. Xo'p, holatlari mana shunday qo'chqorlar. Nechta chiqardi ko'rsatdik? 9. 8-9ta. O'tgan yil mana shu holatda bo'lgan do'stlar. Mana shu qo'z holatda bo'lgan shu payti. Ha? Ha. Pul Mana yengilroq shu bedada yurgan pul yengilda mana 7,5 million so'm 7,5. kami bor. Mana hali qo'z tishda, ko'rsating. Hali Mana qo'z ancha tishda. o'sadi yani. Qo'z tish Prosta tov yil ma'qul qilmadi o'shaning uchun. Ha, bo'ldi. Bu yoqni nima qilaylik? Mana Qo'yib yuboring. tuyasini ol. Qo'yib yuboring. Yo'g'on qo'chqor. Do'stlar, hop, eng kami misol uchun 7,5 dan bo'ldimi? Ha, maydalari 7,5. Qasdan ushlab berarki 7,5 dan bo'ldi. Baland nech? Kami bor. Qani aytamiz aka? Narxi bitta mana shu katta qo'chqordan boshqa 6 tishdan boshqa qo'chqorni $1000gacha. 12 milliongacha. Ushlovolari. Ushlab olamiz. Chorisi ham ichida do'stlar. Ha, chorisi ham, ikkita chori dedik-ku. Ikkita shunday. chori dedik. O'sha ikkita chorisi ham ichida 12 dan savdo bo'laveradi. Shaklari ham ichida. Ha, 12 dan maydalari savdosi bo'laveradi. 7,5 milliondan kami bor. Ha. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bor. Ha, bo'ldi, o'zim turib beraman unga. Sarka ham taka ham sotiladimi? Yo'q, taka kerak bo'ldi, taka. So'ylar. Ha. Mana do'stlar, shisha qo'chqorlar mana shular. Qoliplarni ko'rib olasizlar, endi zoti toza narsalardan. Endi prosta yaylov bo'lmagan, bular umuman yem yemagan, o'sha qish holatiga qo'ydi ichidan chiqqanda, suruvdi ichidan. Mana shuning bir jiligini tomosha qilsin, podpischilar mazza qilsin. Bu Mana ikki tish qo'chqor. ikki tish. Holatida to'li yo'q. Aka, arriqda aka. Eligini ko'ryapsizmi qanday? Agar Uzunligi. semirsa, stoykalar zo'r. Qirqligi ham yaxshi. Agar semirsa, Ha, to'li yo'q-da, ancha to'li yem bo'lsa. yesa, bu qo'chqorlar misol uchun 25 kun, 1 oy yem yesa, keyin ko'rasizlar holatini o'zgarishini. O'zi holati ham 90 dan atrofi bo'lib turibdi. Mana Bo'ladi aka. yiliklari baquvvatidan 12 milliondan narx qo'yildi. Hop, tanlab olishga, chori shishaklariga bitta katta qo'chqori alohida sal uni puli balandroq bo'ladi. Telefon qilasizlar, o'zim bu yog'ini siz sotaveramiz. Hop, agar bular yoqmagan bo'lsa, o'zimiz qo'chqorlar ham bor. O'sha 15 ta atrofida 9 million atrofida sotiladi.